Eng qizig'i hech narsa qilmaydi, bir marta zarar qilsangiz, mana molla. Assalomu alaykum, yana bir bor kanalimiz kuzatuvchilari va Qiziriq mol bozor qiziquvchilari. Do'stlar, Surxondaryo viloyati Qiziriq jahon mol bozoriga keldik. 2024 yil 6-oktyabr haftani yakshanba kuni, yakshanba dam olish kuni maroqli bo'lsin. Semiz o'kizlar, boqma o'kizlar anchagina to'lib boryapti bozorimizga. Bozorimizdan bugun ko'rsatamiz. Shanbada kami bor mollarni, videolarni yakshanbadan to'ldiramiz. Ya Qiziriq jahon mol bozorida obunachilari va qiziquvchilar ko'pligi uchun mana bugun keldik. Xudo xolasa keyingi haftalardan boshqa tumanlarni videolarini chiqaramiz. Bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Obunamaganlar obunib qo'ysangiz, mana shunday foydali videolarni birinchilardan bo'lasiz. Bu haftada chiroyli kontentlar bor. Keyin yana bitta narsani eslatib o'tib ketaman, o'rtoqlar. Hozir juda ko'p e'tirozlar bo'lyapti. Obuna bo'lganmiz, uchun nimaga videolaringiz bizga chiqmayapti deb ko'p kishi e'tiroz bildiryapti, o'rtoqlar. Obuna bo'lganingizdan keyin qo'ng'iroqcha tugmasi ham. Qo'ng'iroqcha tugmasini visyo qilib qo'ysangiz, xuddi telefoningizga MCSdan har kuni SMS keladigandek qishda, xuddi o'shanday bo'lib, biz chiqargan har bitta video sizga SMS tarzida boraveradi. Tepani bitta tortganingizda esa videolarimiz chiqib keladi. Ana shu tomonlarga e'tibor berib, videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rib borasizlar. Ko'rib turibsiz, anchagina mol bor. Nasib bo'lsa chiroyli kontent bo'ladi. Ketdik bo'lmasa. Barchaga yoqimli hordiq aytganingizga. Albatta videomiz chiqyapti. Qolganlarni izmayiz ko'raverasiz. Videomizda boqma o'kizlardan boshladik. Har doim semizlarni ko'rsatardik, endi boqmasidan boshlaymiz. 2 million so'm savdosi bo'layotgan ekan, hali tish buzmagan. Biri 20 santimetrdan bo'ylari. Mollar. Aka, o'zingiz qancha deyapsiz? 34 deyapman. Kami bor. Kami bor albatta. Buningiz qancha bo'ldi? Men qarasam ya, kechadan kam. Sang rasmo bo'ldi. Hamma mol qayta labochilar foyda qildi. Qancha bo'ldi bu? 12. Yaxshimisiz? 12. Tish buzgan, ha? Tish yorgan. 2 tish yorgan ho'kizimiz. Bu ham 1.20 lik variantda 12 savdosi bo'lyapti. Assalomu alaykum. Ko'rdingizmi? Qani? 15 million so'rashyapti. Siz qancha deyapsiz? 16 bo'lsa, bozorda hovri tushib ketyapti deng. Mana ertalabdan aytganimizdek, sekin asta bozor o'ziga kelaveradi. 16 bo'lsa oldiyaptilar. 15 million bo'layotgan ekan. Boqma. Necha tish yorgan? 2 ta yorgan? Endimi? Hali tish yormagan ekan. Bo'ylari 1.35 bor. Rais, buning qancha bo'ldi? 16.5 shved. Mana bu ham hali yosh, tish buzmagan. 16.5. Qancha bo'lsa berasiz? 17 kam bormi? Kam bor, ha, xayriga o'tib beramiz. Nasib bo'lsa. Qancha ketdi? 12. 12, barakasini bersin. Mol tushursin, biz ham sekin-sekin keyin mol olamiz. Yem, mana o'kizni yuvoshligini. Jiyan, necha pul bo'ldi? Ho'kiz. Gapir, gapir. Ho'kizni yuvoshligini qarang. Necha pul bo'ldi? 14.5. Shuni ho'kizga joyiga qo'ysangiz turar ekan-da. Vapshe yuvosh ekan. 14.5 savdosi bo'lyapti. Yem yegandan keyin agar qutrab boshlamasa bo'ladi. 1.25 bo'ylari bor. Xo'p, mana bu yoqda Alloh o'kizimiz necha pul ekan ko'ramiz. Aka, mana qancha bo'libdi bilmaysizmi? Assalomu. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsiz. 13 million 1.200 so'rayapti aka. Qancha bo'lsa? 13.5 bo'lsa uraman deb. Nasib bo'lsa. Ja, uncha qimmat baho qo'ymaymiz. Ha, qo'ymaymiz. Ertaroq qo'yamiz, sotamiz, ketamiz. Hayda olasan bo'ldi bu yog'i. Hayda olasan. Hay, jinnisi ham jinnida bo'ldi. Mana uni turib. Bo'ladi, o'zingiz yaxshimisiz? Asta-asta. Blogerga jin. Ha, shundayroq. Niko sotib olyapti. Qaysi? Qancha bo'lyapti? Niko bir joyda. Ha, qancha? Ha, egasiz yuringmi? Aka, qancha bo'lyapti ikkalasi? 28. Berilmayapti. Bu mana bu ola bilan mana bu. Lekin mana usiga 5 ketdi vasi yuvosh ekan.
oshishmasin. Bu birinchisi, mana olamiz, ikkinchisi. 28 million ikkalasi bir joyda savdo bo'lib turibdi. Davom etamiz. Mana boqmalardan yana davom etamiz. 15 million 700 savdosi bo'lib turibdi. 1.30 sm'lik, 1.30 dan baland ho'kizimizda bo'yi. Xo'p. Qancha bo'lsa beramiz? 16 dan chiqadimi, pastkami? Balandga. Bo'lsa-bo'lsin, balandga bo'lsin. 15 million 700 hozirda realni savdosi bo'layotgan ekan. Barakasini bersin aka, chachamang. Xo'sh, yana katta o'kizlarga sekin-asta yurib kelaveramiz. Qancha bo'ldi? 9 ma? 9 ma, 12 million so'rayapti aka. Aha. 12 300 berdim endi. 12 million savdosi, 12 million 300 bo'lsa beraman deb turibdilar. 120 dan plus. Sağ olun. 25 million kami bor. 22 million savdosi bo'layotgan ekan. O'tkazamiz. Orqa tomonlardan ham aylantirib ko'rsatib o'tkazaveramiz. Boqishni davom ettiraman deganlarga. Boqmoqizda ko'rsatib ketamiz. Savdosi bo'layotgan joyda 18.5 million kami bor. 16 million so'rab turishibdi. Ma'lumotlar. Qarib yer hafta bor, ha? Qisi chiqdi. Aylanishga. Bu qancha bo'lib qoldi? 17. Hayda olasan bo'ldi bu yog'i. Ketdi. Ha, jona mana. Birdan haydab yubordi. 17 million so'rab turishdi. Ha, aytamiz. 1.30 plus. 1.30 plus. 1.30 dan baland. Aka 15 yil qurilishda ishlaganmizda metr bilan. Metr ham yuramagan deb. Yo'q, qarang 15 yil metr bilan ishlaganmizda. Ha. Shu uchun. Endi ko'z chamo qiladi. Ha, shunday. 1.30 dan plusda pasmas. 1.35 lar chiqadi. To'kizlardan so'raganlar uchun 18 so'radingizmi? Malades. 18 million so'raganmisiz? Yuragingiz otdi yuragida ekan. 18 million so'rab turishdi, lekin berilmayapti. Egas qancha deyapti? Voh. 1 soat qoldi-da. 1 soatdan keyin sekin asta mol narxlari tashab boshlaydi. O'rtada 4 million turibdi. Shunda. Boqiladigan yana mollardan ko'rsamiz, hali 17 million so'm aytayotgan ekanlar. Umidjon hali so'rashmadi. Endi so'rasa kerak deb turibdilar. Bu ham bo'ylari shu 1.30 plus. Nasib bo'lsa zo'r qilib boqish kerak. Boqishga uchun tayyor bo'libdi. Mana bunisi ham boqish kerak. Bu qancha bo'lib qoldi aka? 13. Xudo xolasi. Xo'p, mana obunachilarimizni bitta ko'rsataylik. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Zo'rsizlar? Mana akalarimizda tanigan bilganlarni barchasiga alangalik salom. Xayrat bo'ltaga bo'ldi. Bozorda ichiga yurib boramiz. Buni savdosi egasi yo'q. O'tamiz undan, molku. Boqma qancha bo'ldi? Yaxshimisiz? 14 milliongacha. Tish buzgan-a? Tish yorgan. Tish yorgan o'tkaz. Mana. 14 milliongacha bo'ldi deyishyapti. Deyishadi, deyishadi, deydi-ku, qo'lat alanlar. O'shanaqa joydan. Qilmasa ham qildi deyishadi. Zo'r to'rkalar ekan-a? Rais qancha so'rayapsiz?
Qancha so'rayapsiz? 28. Ikkalasini? 28 million so'rayotgan bo'lsangiz, zo'r so'rayapsiz. Lekin men sal ishonmadim. Balkim so'rashayotgandir. Xullas, bo'ldi aka, Matizni qo'yamiz. Matiz oluvchilar aloqaga chiqasizlar 2009 30 million kami bor, bitta 2006. Agar molga bo'lsa, molga ham barter bo'ladi. Abetdan keyin Telegram guruhimizda videosi rasmlar chiqadi. Kuzatib borasizlar. 28 bo'lsa beraman deb turibdi ekan. Xo'p, bu ho'kiz shunday joyga turadimi? Hech kim ishlamasa ham. Xo'sh bo'lsin lekin. Har xil mollar bor mana. Qancha bo'lyapti buni savdosi? 13.5. Buni yuvoshligini o'zi 500 ming turadi. Xo'sh bo'lsin. Ho'kiz tishi yorgan-a? Ikkita tishi yorgan. Olib boqaman deganlarga. Ayollar boqaman desam bemol bo'laverar ekan bu. Olamiz. Aka bunisi qancha bo'ldi? 12 million olamiz. Sekinasida kichiklariga tushib boraveramiz. O'rtoqlar, 11.5, bunisini 8.5, bunisini so'rab turishibdi. Biri 15, biri 20. Bo'ylari kichik o'kizlarda narxiga qiziqadiganlarga sekinasida yurib boramiz. O'kiz haqiqatan ham juda zo'r. Olgandan keyin baraka topadigan ho'kiz. Orqalarini ham ko'rsatib o'tib ketdik. Hali 2 ga ham to'lmagan-a? Hali yosh, 1.5 yoshda. Mana bunda katta ho'kizlarga ham qiziqadiganlar bor. Ularga ham hozir narxlarini aytamiz. Buni faqat egasi yo'q ekan deng qiziq. Qancha bo'lib qopti bu? Yaxshimisiz? 10 million so'rashyapti. So'rayapman. So'rayapsizmi? Siz ham bormi? Siz qancha deyapsiz? 10 million 600. Oxirgi baho. Oxiri. O'zi qancha deyapsiz? Buniki ham so'rayapsiz. So'rayapsiz. Bizim YouTube ga chiqib qolamiz. Ha, chiqasiz ekan mana. Mol olib. Yo'q, yo'q. Keyin jonlantiramiz. 12.5 million so'rab turishdi akalarimiz, 13 million baho qo'yishayotgan ekan. Hamma olamiz. Aka tish yorgan, ha? 2 yoshda kelgan. Endi 2 yoshga kiribdi molimiz. Ko'p kishi Umidjon tish yorgan mol qanaqa bo'ladi deydi. Endi tushunmaganlarga qisqacha bilganlarimni aytib o'tib ketaman. 2 yoshdan o'tib boshlagandan keyin uje tish yoradi. Tish yorgan molimiz esa o'sishdan sal to'xtab, uje semiradigan vaqtiga keladi. O'sha uchun ko'p kishi tish yorgan molni olgan boqishga deyishadi. 1.5 yoshar ho'kizni olib boqsangiz, e'tibor bersangiz, faqat o'saveradi-yu. O'sha uchun. Qanchadan bo'layotgan ekan savdolar? Yaxshimisiz? 13 million 800 bo'layapti. Olasizmi? Olasiz. Aha. 10 million 200 dan bo'layapti. Xo'p. 11.5. 11.5 million bo'layapti. Barakasini bersin nasib bo'lsa. Hozir oldik. Aha. 7 millionga 73 bo'lsa ketadi bular. Bo'ldi. 300 ming so'm joy. Mana nomer yozib qo'ying. Ayting. 93 762 83 00. Bo'ldi. Mollagan odam borib turibdi. Yaxshi. Mana mollarimizni ma'lumotlarini ham aytib oldik. Aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, aka qancha bo'lyapti? 12.5 million. Aha, boqilgan semiz. Nechta go'shti bor? Nechta go'shti bor? 170 tadan ko'p kelar. Xudo xolasa 170 ta kamalab turibmiz. Mana akamizni sotishimiz qancha? 13 dan kam bormi? 12 ham so'rayapti hozir. Xo'p, 13 dan kami bormi sotishimiz? Xayriga o'tib beramiz. Orqa tomonlardan ko'rsatamiz. Semiz bir tuqqan sigirlardan. Barakasini bersin, bosing aka. Rais qancha qoldi? Savdosi? 8.5 bermadingiz. Endi kichik o'kizlarda narxini ko'rsatib boraveramiz. 8.5. Bunisi qancha bo'ldi aka? Savdosi? 8.5. Sekin asta mollarni narxi o'ziga kelib qoldi. Mana bu 7 million bo'ldi. Mana bu 8. Endi mollar sekin asta o'ziga kelib qolsa kerak. Mana shu haftalarda. Mana bu ho'kizimizda 9 million so'rashyapti. O'zingiz qancha deyapsiz? Biz 10.5 million. Aha. 9 million so'rab turishdi.
Bunisi 8 soruyor. Aha. Çıksa? Çıksa veririz. Veririz. Orqalardan ko'rsatamiz. 8 millionlik mollarni orqasidan ko'rsatamiz. Mana mollarimiz. Baraka denge shuni. Menga baraka denge. Mana. Naq. Bo'ldimi? Naq plastik. Bor baraka. Plastik o'tkazsangiz bankomatda pul yo'q. Tam baho qo'yilyaptimi? Savdolarichi? 11.5 dan so'rab turishibdi. 12 dan kami bor. Mana mollarni orqalardan ko'rsatamiz. Bozorda o'rtasida yuribmiz. Bular qanchadan bo'lyapti? 11.300 bo'lyapti. Mana bu 11.300 berilmadi. Qancha bo'lsa beramiz? 11.5 bo'lsa oldik. Bu ham shu bo'yi 120 plus. O'tkazamiz. Ana endi bozor sekin asta o'ziga kelyapti. 10.5 milliondan bo'lyapti. 11 dan kami bor-a? 11 dan kami bor, xayriga o'tib beriladi. Mana shu bozor shu ketish bo'lsa normal bo'lib qoladi, boqmay o'tkazlar. Oybek ketdimi? Ha, malades. Xo'p, bu isi ham shu 10.5 dan. Ha, 10.5. Mana shu 3 tani izi, 4-tinchisi. Oybekka salom yo'layaptilar. Mana, ketdi Rossiyaga. Qiziriq arab qishloq hammasi Rossiyada. Mana bularni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Yaxshimisiz? Qanchadan bo'lib qoldi bular aka? 11.5 dan savdolari bo'layotgan ekan. Bunisi ham yaxshi ekan. Bunisi aka 11.800 bo'lib qopti. Xo'p, mana mollarni ko'rsatamiz. Savdolar o'lgan. Qancha bo'ladi? Balaga 8 milliondan 16 milliondan so'rayapti. 10 milliondan olingan mollar. Yaqinlar buni yaxshilab ko'rsinlar, bo'ladi. Uyga borganda 12 milliondan qol 15 milliondan deb aytmasin, qo'rqdi. Mana shu haftaga dehqon sotgan dehqonlar bir mazza qiladigan joy bo'ldi-da mana shu yerda. 2 million kamdir o'tiribdi. Eng qizig'i hech narsa qilmaydi, bir marta zarar qilsangiz. Mana mollar. U alsharakaga farqi yo'q. Kattasiga ketmasa buzovchasini sotadi. Shunday qora ko'taradi, ko'pdan qoladi. Bular qanchadan bo'lyapti, rais? 10 milliondan 9.5 so'rab turishibdi. Bular. Bularda quyuq suyug'ida bir-biri uni qoplab ketaveradi. 300 400 ho'kiz bor. Agar boqmalardan kam qolsa, semizlardan to'ldirib yoradi. Nechta? 5tami? 5ta 51.5 ga. Qani qolgani? Oz ko'rsatamiz. Ha, oz ko'rsatamiz. Qizil, qora, ola, narigi qora. Yana bittasi chiqib ketdi, 51 millionga olinibdi. Zo'r sotibdi, kim sotgan bo'lsa. Qancha bo'lib qoldi? 1 million. Mana buni olamiz. Silab oldingmi? Yo'q, biz sotdilaringmi? Zo'r sotibsizlar. 5 million? 51 ga.